Mashina sen sog'inib ketdim. Bunaqa bo'lishini bilganimda olib bermasdim mashina. Nima bo'lgan bunga? Tilla pilla topib olganmi? Yo'q ey, yangi mashina olgan. Salom alaykum. Shodi do'stim, jigarim, mehribonim. Yangi mashina olganimni eshitdingmi deyman. E, albatta, qachon yuvamiz buni? Qachon? Bugun? Men buni nazarda tutmovdim. Qachon haq berasan deb aytuvdim. Ey, Shodiyor aka, yaxshimisiz? Yangi mashina olibsizmi? Moro bo'lsin. Rahmat, rahmat. Uyga ketayotgandim. Tashlab qo'ymaysizmi? Mayli. Tezroq, tezroq yur, ozroq vaqtim yo'q-da. Olib ketyapsan. Olding ol sen. Qara ketdim men. Yaxshimi? Nima qilyapsan? Ana quyosh tushmasin deb, tutib turibman zontik. Mani qishloqqa tashlab kel. Mayli. Ishlari yaxshimi? Bolalar shu yerda bo'lib turinglar, dadam qishloqqa tashlab kelay. Yaxshimisizlar? Zo'r, zo'r ular.